Assalomu alaykum, qadrli talabalar, qadrli ustozlar. Bugun sizlar bilan Alifbo bayrami qo'shig'i bilan tanishamiz. Po'lat Mo'min she'ri, Dilorom Amanullayev musiqasi. Marhamat. Re mi fa mi re mi fa re mi fa mi re mi fa mi la re mi fa mi re mi fa mi fa re mi fa mi re do re si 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 la sol re si la sol la sol fa sol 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 fa mi re fa sol la si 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 la sol re si la sol fa sol fa sol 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 fa mi re do re la si do re mi fa sol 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 fa mi re do re. Shu qo'shiqlarni aytishga harakat qilib ko'ramiz. Demak, tovushlar o'rnini, demak, qo'shiqlar bilan almashtiramiz. Tilimizni sayratadi alifbomiz bayrami, dilimizni yayratadi bayramlarning xurrami, bayramlarning xurrami.